Hammaga assalomu alaykum, qadrli do'stlarim. Yaxshimisizlar? Zoom sanchidan beri video blogam bo'lmanman. Bugun shunaqa mavzu tanladimki, ya'ni o'sha o'tgan videolarimda shunaqa kommentariyalar yozishdi, ya'ni xitoy tilini qanaqa o'rgansam bo'ladi va iyerogliflarni qanaqa yodlash. Ya'ni bugungi mavzuim mana iyerogliflarni qanaqa yodlash haqida bo'ladi. Hozir shu o'qishimizda shunaqa joy bordi, unda oddiy o'tirib bemalol dars qiladigan, ya'ni kutubxona, kutubxona emas deb, bu oddiy shunaqa katta-katta xonalar bo'ladi, o'sha xonalarda bemalol darslar qilib o'tiramiz. Bo'lmasa boshladik. Endi birinchi bo'lib, ya'ni Xitoy iyerogliflari haqida gaplashib chiqsak-da, o'sha men yana bitta videoyim bor, shu blogimda qarasanglar, men sizga kasib tashlab qo'yaman, ya'ni Xitoy iyerogliflari qayerdan kelib chiqqan. Ya'ni masalan, odam bo'lsa, odamni shakliga qarab, shaklga qarab chiqqanligini o'sha isbotli qilib, isbotlanib ko'rsatilgan. Ayni Xitoy iyerogliflari, ya'ni yozilish uslublari o'sha dinastiyalarga bo'linib, har xil uslublari bor. Ya'ni shu masalan, tezroq yozadi, sekinroq yozadi, shunga o'xshab mana o'zining uslublari bor-da, xullas. Bu hozirgi mana ommabopi shu kayshu deyiladi. Ulardan juda ham ko'p, ya'ni kayshu, singshu, caoshu, keyin weibei, lishu, keyin chuanshu deganlar bor. Ya'ni mana shular har xil deb, xullas, mana rasmlarda ko'rishingiz mumkin, hammasi bir-biridan farqi bor. Ana endi Xitoy tiliga aloqadorlar juda ham boshiga kirib kelishingizda, ya'ni ustozim juda ham ko'p iyerogliflar talab qiladi, yodlashim bu tabiiy hol, chunki chet tilini o'rganish bu so'z bilan bog'liq narsa. Xitoy tilida ozgina qiyinroq, ya'ni ozgina emas, balki eng qiyin, Xitoy tilining eng qiyin joyi ham bu mancha iyeroglif yodlash bo'lsa kerak. Xitoy tili, masalan, Xitoy tilida gaplashish, bu masalan, ko'pchilik Xitoy tilidan xabari bo'lmaganlar o'ylaydiki, mana shu Xitoy tili, keyin yapon, kars, mana shu uchta tilni bir-biriga o'xshatishadi deb ham, kars bu ham Xitoyga farqi nima deb. Yo'q, lekin aslida uchta til ham umuman boshqa-boshqa. Masalan, Koreyada kars tilida, ya'ni alfabet bor, o'sha alifbo asosida ular o'qitiladi. Xitoy tilida faqat iyeroglif. A yapon tilida alfabet ham bor ekan, o'zini iyerogliflari ham bor ekan. Masalan, birikda yapon yozuvlarini ko'rsangiz, iyerogliflar ishlatilgan. So'z yodlashga kelsak, endi ko'pchilik hozir mana YouTube'da videolarni ko'rib bordim. Ko'rsam, aytishyapti shu, agarda shu ustundan xabaringiz bo'lsa, unda ingliz tilini o'rganish ozmuncha oson bo'ladi, ingliz tilidagi so'zlarni yodlash. Masalan, aytib olish mumkinki, organization. Ushbu organizatsiya bo'ladi. Masalan, yo'lsa motivation, motivatsiya. Xuddi oxiridagi T I O N so'zini C qo'ysangiz, o'xshab keladi. Xullas, ma'nosi ham bir xil bo'ladi, yozilishi ham bunaqa qiyin emas. Mana mana shunaqa so'zi juda ham ko'p. Lekin Xitoy tilida umuman unaqa emas. Umuman boshqacha. Masalan, boshida masalan Xitoy tiliga kirib kelishingizda ko'p ustozlar talab qiladi, ya'ni iyerogliflar ko'p yodlaydi, lekin qanaqa yodlash kerak deganda, hamma shu yozib yodlaysa. Bilganingcha yodla, nimaga yodlab kel, yozib yodla. Yoki deb bo'lmasa, amaldor 5 qator yoz, 6 qator yoz. Mening fikrim, endi bu to'g'risi shaxsiy fikrim, endi men birovlarni uslubi haqida yomonlar yoki biram nima deyotganim yo'q, lekin men o'zim uslubim demoqchimanki, men o'zimni Xitoy tilida kirib kelganimda mana ancha yil bo'lgan bo'lsa, iyeroglif yodlashni har xil usullarni foydalanib ko'rganman va eng ma'qulini o'zimga olganman. Endi hamma har qanaqa usulda yodlash mumkin-da, bu hammaga har xil ta'sir qiladi bu qanaqa yodlash. Endi men Xitoy tilini iyerogliflarni yodlashga 4 usulga bo'laman. Birinchi usuli shu hamma biladigan shunchaki yozib yodlash. Endi qaranglar, shu yozib yodlashda hamcha shunaqa narsa borki, masalan bir qator yoz deylar, ikki qator yoz deylar, uch qator yoz deylar, to'rt qator, masalan ustoz deydi mana to'rt qator yozish berdi, masalan to'rt qator yozish bergan bo'lsa, unda bilmadim, miya shunaqa narsa deb o'ylaymanki, man ya'ni to'rt qator yozasan, keyin yoqmaysan deyishadi. Ya'ni sizlarni miyangizda shunaqa moslashib qoladiki, odam miyasi, ya'ni aniq bo'ladi, mana shunaqacha yozaman va yodlayman deydi. Demak, bu degani miya aldandi va aynan mana shunaqa kelganida odam
20 fil puxta yoqladim deb o'yladi. Lekin aslida xomashini 4 ta emas. Bir dona qilsangchi, bir donadan qanaqa natija bo'larkan? Miyaga yetkiladi o'zing. Miyani boshqarish kerak odamni. Masalan, mashqdan mashaqqacha yozaman va yoqlayman. Xuddi shu mashq 4 taning natijasi xuddi mashq bittalikda osib bo'ladi. Bu aniq. Miyaga shunaqa buyruq berish kerakki, ya'ni bo'lmadi, mashqdan mashaqqacha yozaman, yoqlayman. Ko'p yozib o'tirish menimcha kerak emas. Agarda sizni iroglifni tez yodlamoqchi bo'lsangiz. Endi menimcha boshida ko'p yozgan yaxshi ma'qul, chunki iroglifni ham ozgina qiyin va o'zining tartiblari bo'ladi. O'shaning uchun ko'p yozgan, menimcha qo'lingizga kelishib boshida albatta shu tezlikka emas, sizlar ko'proq kashfiga deydi-yu, o'shanga ko'proq ahamiyat beringlar. Agar uje keyingi safar bilan bo'lsa, ya'ni bir qator o'zini yodlab oladigan bo'lasiz. Ana endi ikkinchi usul. Ikkinchi usulni men ko'proq nima desa bo'ladi? Small style deyman, endi small o'rtog'im to'g'risi o'rgatgan bizga, endi oldin o'sha biz litsey paytimizda 2016-yildagi litsey paytimizda 2015-2016 biz iroglif yodlash, ya'ni tezroq yodlashib, o'zimizga maqsad qo'yildi, chunki yaqindan shu bir oydan keyin HSK topshirish kerak, ya'ni HSK 4, HSK 5 va shuning uchun tezroq yodlash usullarini hamma bir-biriga o'rgatgan, ana o'shanda hamma o'ziga kerakligini olib, hamma bir-biridan maslahat olgan. Usmon o'rtog'imiz eng zo'r menimcha maslahatlarni bergan, katta rahmat bo'lsin Usmonga. U qanaqa usul aytgan? Menimcha eng qulay va eng puxta usullardan biri deb o'ylayman. Masalan, bu usul shunaqaki, masalan, aytaylik, voz o'zini oldik. Mana voz men degani, vo degani men degani, endi xitoy tilida xabari yo'li, mana vo degani men degani. Tepasiga, ya'ni yozilishini va tonini yozadi. Vo degani tonini yozadi, pastiga bo'lsa tarjimasini yozadi. Men, mana ya'ni toni 1, vo ya'ni etilishi 2, iroglif vozi 3 va tarjimasi 4. Jami mana 4 ta yozdim. Ana endi o'shanda yana yozamiz. Boshqa, ya'ni mi deb yozamiz. Mana mi degani sen degan. Tepasiga xuddi shunaqa. Toni yozilishi, iroglif va tarjimasi. Mashinada masalan yerda ta deyman. Ta xuddi shunaqa. Masalan, endi oddiy so'zlardan boshlab o'tmoqchiman. Mana 3 ta iroglifni yoziladi, ya'ni bir qator har xil iroglifni yozib chiqiladi. Ana undan keyin pastiga yana bitta yozamiz, lekin ana u paytda tarjimasini olib tashlaydi. Ya'ni tarjimasini yozmasdan qolganlarini yozadi. Yana xuddi shunaqa bir qator mashqlarni yozib chiqiladi, ya'ni voni ha, ya'ni aytasiz vo men ni sen ta u. Mana boshqa narsa. Ana endi uchinchisi bo'lsa, hech bola yozmasa, faqatgina iroglif o'zini yozib va esingizdan qolgan bo'ladi. 90% mana esingizdan qolgan bo'ladi, ya'ni toni o'sha birinchi toni etilishi iroglif bo'lsa, aniq esingizdan qoladi va tarjimasi. Bitta-bitta kamaytirib, oxirida iroglif o'zi. Uchinchi etap bo'ldi, sizlar 99% yodlab olasizlar. Endi bu kimga qanaqa? Masalan, hamma o'zining har xil usuli bor-da yodlash usullari. Masalan, men eng ma'qul ko'rgan usulim mana mashq. Men eng ma'qul ko'rgan usullardan biri mana mashq bo'ladi. Endi 3-chi usulimiz, 3-chi usul shunaqaki, ya'ni bu ko'proq ichingizga juda ham ozgina qoldi, lekin siz juda ham ko'p so'z yodlashingiz kerak. Bunaqa paytda nima qilish kerak? Ya'ni bunaqa paytda endi bu men o'zimning shaxsiy fikrim, ya'ni oddiy mana qog'ozlar olasizlar-da, o'xshab to'rt burchak qilib kesib olasizlar, qog'ozchalar ko'p qolib. Ana undan keyin qaraydi,
ya'ni o'sha qog'ozni oldi va orqa tarafi. Oldi tarafiga nima qilamiz? Oldi tarafiga bo'lsa, iroglifani o'zini yozib chiqamiz masalan o'sha. Nu, hozirgi masalan osonlikdan boshlaymiz masalan. Vo, ni. Orqa tarafiga bo'lsa, yoziladiki, ya'ni xuddi shuni tarjimasi. Men, ya'ni vo. Tepasida mana toni etilishi va tarjimasi. Ya'ni vo men degan, ya'ni xuddi shuni orqa tarafiga xuddi shunaqa qilib, ya'ni qolganlarni yozib chiqamiz. Ni sen. Xuddi shunaqa yozib, undan keyin har yo'lda ketayotsizlarmi yoki biror jamoat transportlarida ketayotsizlarmi, mana shu qo'lingizda o'sha qog'oz bo'ladi va qog'ozga qarab, ya'ni iroglifariga qarab esingizda qolganlarni aytasizlar, keyin esingizda qolmaganlarni orqasiga bir marta qarab olasizlar, keyin yana davom ettirib ketasizlar. Kartochkalarni alishtirib, keyin oxirida agarda 100 ta so'z yozgan bo'lsangiz, menimcha shu 85-90 tachasini bemalol yodlagan bo'lasizlar. Endi 10 tachasi shu ozgina adashtirib qo'yadigan iroglif. Masalan, xitoy tilida, ya'ni kalit so'zidan tashkil topganlar juda ham 90% tashkil qiladi taxminan va kalisi so'zi bo'lsa, ya'ni bir 10% tashkil qiladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan, masalan, bitta iroglif olamiz. Na, masalan, mana na iroglif. Mana na iroglifida hozirda 3 ta iroglif birlashmasi, ya'ni 3 ta kichkina-kichkina kalit iroglif tilchalari shu birlashmasi. Ana endi mana kol, mana keyin bu iroglif i birlashma. Ya'ni 3 tasini birlashmasi bu na deb beryapti. Ana endi buni ayarda olib tashlasak, mana 2 ta. Ya'ni xullas bunaqadan 90%. Ana endi qaraylik. Ya'ni kalit yo'li, kalit yo'liga masalan vo boy o'tkazib, yo'lmasa mana chungo, mana xullas mana mashina kiradi, ya'ni bularning kalit so'zi bu o'zi iroglif. Mana buradan 10% ni tashkil qiladi. Va undan keyin 4-chi usul, bu 4-chi usul. Xo'sh, bu nima bo'ladi? Xuddi hozirgi 3-chi usulga o'xshashib ketadi. Qog'ozga yozdinglar, ana shu qog'ozga yozgan so'zlarni sizlar bitta matn qilib, masalan, qog'ozlarni yodlab oldinglar. Ana undan keyin oxirgi usul bu matn qilib chiqasiz. Ya'ni har bitta so'zga bir-biriga to'g'ri keladimi, kelmaydimi, lekin bitta matn qilib tushishingiz kerak. Ya'ni har bitta so'zda ishtirok etdi. Masalan, aytaylik, avtobusga ketyapsizlar. Avtobusga ketyapsizlar, ko'zingizga ko'ringan narsaning tarjimasini eslab iroglif yozishga harakat qilasizlar. Keyin ularga matn qilib bitta matn tuzishga harakat qilinglar. Ya'ni albatta matn tuzinglar. Ya'ni undan keyin xitoylarda ko'p ahamiyat bo'lganmini, agarda biror iroglif aytsanglar, agarda eslamasa, darhol u qo'liga yozadi. O'shani bir marta so'radim, nima sababdan sizlar qo'lingizga yozasizlar? Desam, masalan, et beryapti, ya'ni qo'lda odam organizmining asosiy kuchi, organizmlardan tomirlar mana mana shundan o'tgan deyapti. Ya'ni masalan, aytiladiku, mana men barmoq yuragiga boradi. Har xil o'zini asosiy qon tomirlar mana shu barmoq deb bor ekan-da. Ya'ni bu yozganingizda sezib yozganingizda, masalan, boshini yozasizlar, keyingisi taxminan, ya'ni sezgi organlari bilan kelib chiqadi deb menga tushuntirdi. Endi bu qanchalik rost yolg'on bilmadim, lekin menda ancha foyda beryapti bu narsa. Ya'ni bitta iroglif ko'rasizlar, yodlashingizga shart emas, qo'lingizga yozasizlar. Ya'ni o'sha sezgi organingizni уже nima desa bo'ladi, screenshot qilib oladi bu narsani, ya'ni sezib, ya'ni bitta mana qo'lingizni tepkizdinglarmi, ketdi, qolganini avtomatik tarzda sizlar yozib keta olasizlar deb o'ylayman. Endi menga rostdan bu narsa yordam berdi. Endi nima desa bo'ladi, ko'pchilik ustozlar aytadiku, mana iroglif yozinglar, masalan, qato-qato qilib, endi bilan bor uzr so'rayman bu narsa uchun. Endi bu mana shaxsiy fikrim edi. Albatta mana shu usullardan bitta hammasini qilib ko'ringlar, bir kun vaqt ajratib hammasini albatta qilib ko'ringlar. Undan keyin qaysi birasida ko'proq natijaga erishsanglar, ana undan keyin sizlar imini o'sha aynan o'sha usul bo'yicha sizlar iroglifni yodlab ketaverasizlar. Agarda boshqa o'zingizning usulingiz bo'lsa, marhamat bemalol kommentariyga yozishingiz mumkin, ya'ni fikr alishamiz. Keyin yana bitta oxirgi usul, endi bu ko'proq iroglifni eslab qolish emas, ya'ni aytilishini eslab qolish. Ya'ni hammaqa stikerlar bo'ladi, stikerlarni yoki masalan devorga bo'lsa chiqam yopishib qo'yasiz, eshikka bo'lsa min, masalan shu iroglif yozib, anaqa aytilishlarni yozib, hammaqa yozib yopishtirib chiqasiz, ko'zingizga tushganida ana xitoychasi keladi, ya'ni xitoychasini aytasiz. Lekin men qilib ko'rdim, yozuv iroglif yodlash darajasi unaqa yuqori bo'lmaydi. Shunchaki
hamma narsani so'z boyligini oshiribdi, lekin yozish deganda unaqa yozib olmayapman. Video yoqdi degan umiddaman. Like-larimizni, obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolisa, yana ko'proq videolar chiqarishga, maslahatlar berishga, ya'ni kerakli maslahatlar berishga harakat qilaman. Katta rahmat.